Aynı şu kullarda kutlu kadamlar bilan diyorumuzga kirib kelgan bahor, yasharish va yangilanish ramzi. Sharqona yangil debochasi bo'lmoq Navroz olam tantanalari respublikamiz bo'ylab keng nishonlanmoqda. Navroz ayyomini xalqimiz orziqib va intizorlik bilan kutib oladi. Bu bayram eng qadimiy va asl milliy bayram sifatida nishonlanadi. Buning sababi avvalo Navroz g'oyalarida ming yillar davomida Avesto zamonlaridan buyon xalqimizning bezavol saqlanib kelayotgan qadimiy urf-odat va udumlari mujassab topganida, hamohang bo'lganida ko'rishimiz mumkin. Bunday munosabat avvalo ko'hna va buyuk tariximizga, ulug' ajdodlarimiz qoldirgan merosga, boy madaniyatimizga hurmat, ehtirom bilan qarash deganidir. Navroz olam o'lkamizga qadam qo'yishi bilan har birimiz yon atrofimizdagi mavjudotning uyg'onishi, kurtaklar va gulchechaklar ochilishi, yer ko'k bag'rida yuz berayotgan o'zgarishlardan, bahor nafasidan bahramand bo'lamiz. Ona tabiatimizning uzviy va ajralmas bir qismi ekanimizni beixtiyor chuqur his qilamiz. Bayram munosabati bilan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqini Navroz ayyomi bilan tabriklab, o'zining samimiy dil izhorlarini yo'lladi. Shu o'rinda aytish joizki, yurtimizda har yili Navroz umumxalq bayram sifatida keng nishonlanadi. Respublikamizning barcha viloyatlaridagi xiyobon va maydonlarda bayram saylari tashkil qilinib, konsert dasturlari namoyish etiladi. Bayram arafasida va shu kuni joylarda Navrozga bag'ishlangan tadbirlar uyushtirilib, sumalak, xalim va boshqa tansiq taomlar pishiriladi. Ana shunday bayram saylari va tadbirlarda muxbirlarimiz ham ishtirok etishdi. Yurtimizga Navroz olam eshik ochmoqda. Azal azaldan xalqimiz bu bayramni birgalikda mahalla ovullarda xalq saylari sifatida nishonlagan. Jarchilar esa barchani bayramga chorlashgan. Xuddi shu an'anani davom ettirgan holda bugun ertalabdan poytaxt markazidan yo'lga chiqdik va jarchilarimiz barchani Navroz sayliga chorlashdi. Biz ham ular bilan birga. Dabldekerlar shahrimizning asosiy ko'chalar, mahallalar bo'ylab yurib, karnay surnay sadolari ostida hamyurtlarimizni bayramga, xalq saylariga chaqirishdi. Bu yil Navroz ayyomi o'zgacha, har doimgidan boshqacha tashkil etildi. Bunday format ayniqsa xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb nomlangan 2017-yilning mazmun mohiyatiga ham juda mos keladi. Poytaxtimizdagi 11 ta istirohat bog'i xalq saylarini o'tkazish uchun hozirlandi. Ertalabdan yurtdoshlarimiz oila a'zolari bilan saylarga oshiqishdi. Navroz bu yangi kun, yangi yil boshlanishi demakdir. Navroz olam yurtimizga iliq havo, yaxshi kayfiyat va birdamlik va hamjihatlik olib keldi. Navroz bu yil mamlakatimizning barcha hududlarida umumxalq saylari sifatida o'tkazilmoqda. Biz hozir Abdulla Qodiriy nomidagi milliy bog'damiz. Bu yerda milliy qadriyatlarimiz, qo'lanlar, laparlar, xalq qo'shiqlari kuylanmoqda. Doshqozonlarda esa sumalak va xalimlar tayyorlanmoqda. Yurtimizda ko'klam aslida bir necha kun avval boshlangan bo'lsa-da, bahoriy iliqlikni go'yo bugun his qilgandekmiz. Ertalabdan quyosh o'zining iliq nurlarini bizdan darig' tutmadi. Tabiat ham Navrozni ochiqlik bilan qarshi oldi. Navroz xalqimizning ezgu va go'zal qadriyatlari, olijanob orzu-intilishlarini o'zida mujassam etgan bayram. Navroz bilan sharqda yangi yil boshlanadi. Tabiat uyg'onib, dalalarda yerga urug' qadiladi. Aytish kerakki, Navroz kunlarida insonning tabiat bilan uzviyligi yaqqol namoyon bo'ladi. Navroz insonlar o'rtasida mehr-oqibat, hamjihatlik, insoniylik, bag'rikenglik va bunyodkorlik, xayr-saxovat muhitini yanada mustahkamlaydi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ham ushbu umumxalq bayramini hamyurtlarimiz bilan birgalikda qarshi oldi. Navroz boqiy qadriyatlar beshigini tebratgan bayram. Bejizga u UNESCO'ning reprezentativ ro'yxatidan takror joy olgani yo'q. Xalq saylarida ham ushbu bayramning asl mohiyati, qadimdan bizgacha yetib kelgan qadriyatlarga alohida urg'u berildi. Abdulla Qodiriy nomidagi bog'da xalq teatr vakillari, badiiy havaskorlik jamoalari, folklor etnografik ansambllar tomonidan ulan va laparlar, aliyor tez aytishlar, qadimiy xalq qo'shiqlari ijro etildi. Maxsus tayyorlangan sahnalarda shuningdek urf-odatlarimizga xos bo'lgan qiziqchilar, askiyachilar, sirk artistlari, baxshilar, shoirlar, shuningdek professional ijrochilar va iste'dodli estrada xonandalarining chiqishlari tashkil etildi. Bugun albatta o'zgacha bayram, Navroz olami kirib keldi yurtimizga. Juda ham mana poytaxtimizni bir ko'rkam oromgohga aylantirilgan mana Abdulla Qodiriy parkida xalq sayli bo'lyapti. Mana biz ham bugun oilamiz bilan, nevaralarimiz bilan sayilga chiqdik.
شناقه چرالی هر بیت حدود اوزگی خاص نمایان یتشوات بالارمزگی منا نیمرالارمزگی اوزمز قدریتلارمز بلند تنشکی امکانیت یاراتلبت منا خلق جادیاتدن تنش بخرمان بوا بزه اوزمز ملی تاوملارمزدن تطب کردیک کیفیتمز جدیم چرالی خلقمزده همیشه شناقه تینچلی خاطر جملی بخار کیفیت بوسن و زنه خلقمز همیشه خرسانچیلی بلند مشنق بیرامنان کتب یورش نصب قسن خلق سایلده اوموی سپورت اویلار بولین پالوالار مسابقه سه داربازلارن چکشلار ارکان تارتش اویلار برچه یک منظور بولده ایلگره آدملار منشینده سایل قلب اتقسکن نوروز ده نوروز بحار بیرامن نوروز این گزل بیراملارمزن اویغانش بیرامه یاشارش بیرامه من بگن کورن ترپت شنو از؟ آدم نردی کیفیت دیم کورن ترپت. من استادم که هر یه لمنه هنگا هر بر استراحت باقده هود تشندی هود سه. فالکلور لرمز چاقرلد. شو فالکلور لر اولرنه بتوان خدیمی نرسالر نه ایتی ابتدی من اشتی ابتدی. آدم نردی آرزگی کر باری ابتدی سنت کرلر. کین دارواز لر چاقرلد من دارواز فتی ده. تاشکینگی جدی کوب دارواز لر همه استراحت باقلار گفته دان دارب کرد. بندن کینگی بایرام لردیم داروادلر خدمت لرده. خالق خدمت بودن. لایم بدن اوزبی خالق کشانه تیر بلند تاب کنه چون اگه توی لرگه سایل لرگه بیرونو داروادلر خدمت نقلی رو اوزن. بایرامانه بیزتیم باقدگی داش قزل لرده. آش سوما لک خالم که با نوروز تام لرده یار لرده سایلی کلی لرگه دارد لرده. خالق سایل بالا جلر چون خم زافقلی ود. عموماً نوروز بایرام نی یاش اولاد نه ملی آن لرمزگی صداقت و عموم انسانی قدرت لرگی خورمات روخ ده تربیلشتگی ارنه و تاثر نه الله ده اعتراف یدشی مسکره ایل یورت خورسنچیلیک کلارکن البته اوشه جای ده ارتکه ارم بار دیب بلمن بر بار اکن بر یوک اکن آچ اکن ده توک اکن انا شونده قدم زمان دمست o'zimizning shu farovon kunlarda bog' bo'ston jannat makon O'zbekistonda Navro'z bayrami nishonlanayotgan ekan. Elu yurt xursand ekan, xush chaqchaq ekan, quvonchini ichiga sig'dira olmasdan bir-birovi bilan ushbu quvonchni hasratlashib, bo'lishib birdamlashib bayram qilishayotgan ekan. To'g'ri ma'noda umumxalq bayramga aylangan bu ayyomni mamlakatimizda millati, tili va dinidan qat'iy nazar barcha vatandoshlarimiz orziqib kutadi. Navro'z bayramida uzoq yaqindan kelgan do'stlarimiz, hamkorlarimiz bizga eng ezgu tilaklarini bildirishadi. O'zbekistonda 7-chi bor Navro'z bayramini nishonlayapman. Bu yil bahor o'zgacha keldi. U insonlar qalbiga boshqacha iliqlik olib keldi. Aytishim kerakki, Navro'z jamiyatda ham uyg'onmoqda. Xalqning yangi rahbariyatdan umidi katta. Yangi qadamlar shak-shubhasiz muvaffaqiyatli bo'lishiga ishonamiz. Nazarimda O'zbekiston xuddi ulkan havo kemasiga o'xshaydi. 25 yil davomida u samoga ko'tarildi, qanotlari ochildi. Endi esa yanada yuqori balandliklarni zabt etishga tayyor turibdi. Yangi maqsadlarni ko'zlamoqda. Men bu parvoz barqaror, chiroyli va muvaffaqiyatli bo'lishini tilab qolaman. O'tgan yili Navro'z bayramida Vashingtonda edim. Bugun esa aynan shu yerdaligimdan va o'zbek xalqi bilan Navro'z ayyomini nishonlayotganimdan juda mamnunman. Bog'da o'zbek xalqi va mening hamkasblarim, ya'ni diplomatlar sayilga chiqqan. Havoni ham qarang, juda ajoyib. Barchaga baxt, saodat, salomatlik va faqat yaxshiliklar tilayman. Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin. Navro'z yosh qarini birdek bugungi tinch hayotni qadrlab, shukronalik tuyg'usi bilan yashashga undaydi. Ana shunday qadimiy va milliy bayramlarimiz bor ekan, xalqimiz o'zligini, tarixini unutmaydi. Hamjihatlik va birdamlikda ertangi kunga bo'lgan ishonchi va umidini so'ndirmaydi.